So'z bo'lishi mumkin emas, akalar. Ham yeysiz, ham pul topasiz. O'rejam choyxonada katta yangilik qildik. Assalomu alaykum. Tayyormisizlar? Mana bu ko'rib turgan shashliklarni 10 daqiqa ichida yeb bera oladigan akalarimiz, bugun yangi konkurs e'lon qildik. O'rejamda yangilik boshlandi. Ma'lumot bersak, naq 13 yillik tajribaga ega Akbar akam. Ishli, ishonchli, местный go'shti bo'ladi. Xudo xohlasa, kelib, maza qilib, ta'midan ko'rib, baho berasiz. Shashlik zo'r. 500 ming so'm pul va g'olib ketadi. Tayyormisiz, aka? 10 daqiqada yeb berish kerak. Mana choy, mana shu hammasi tayyor. Tayyormisizlar? Akajon, tayyormisiz? O'yin shartlari tushunarli. 10 daqiqada yeb berish kerak. Ketdi. Rozimiz, ketdi. Hamma rozi, aka. Akam, gapi yo'q. Aka, qanday bu darajada yedingiz? Gapi yo'q lekin. Tabriklaymiz. Zo'r, akajon. Zo'r, yaxshi. Yaxshimi? Shashlik qanaqa ekan? Shashlik.